kechirimli bo'lishlik ul sifatlardan kishi qanchalik kechirimli bo'larekan alloh taoloning huzurida shunchalik hurmati baland bo'ladi odamlar bunday odamni yaxshi ko'radi qo'llaydi ko'mak ko'rsatadi ergashadi auf qilish kechirimli bo'lish kim avf qilsa kechirsa odamlarning qalblari unga moyil bo'ladi ha endi hamma ham kechirilavermaydi hammani ham avf qil kerak emas boyagi aytotganimizdek kechirsiz yaxshi tomon yursa albatta kechiring agar kechirsiz yana tug'ilganga ketadigan bo'lsa bu odamni kechirib bo'lmaydi abdulloh ibn Zubayr oddiy bitta bir fuqaro. fuqarodavlatni boshlig'i boshliqqa nisbatan beadablik qildi lekin boshliq avuf qildi va mana shu narsa bilan u kishini qalbini o'ziga kasb qildi kechirimli bo'lishlik ulug' sifatlardan kishi qanchalik kechirimli bo'lar ekan alloh taoloning huzurida shunchalik hurmatli baladi